Assalomu alaykum azizlarim. Bugun 8-mart. Avvalambor ham ayollarimizni tabriklayman. Bilaman bu islomiy bayram emas, lekin shunga qaramay ayollarimiz har kuni bayram qilishga, har kuni qadrlanishga arziydi deb o'ylayman. Mana muzeylar bugun Istanbulda ayollar uchun tekin bo'ldi. Faqatda mana maxsus kirib chiqdim. Sizlarga videolarni albatta qo'yib qo'yaman, ko'rsataman va hozir bitta muzeyga kirdim. Hozir yana yaqinroq joydagi boshqa muzeylarga ham ulgurganimcha kirib, sizlarga videolarga olib, sizlar bilan bo'lishaman. Bu yerda mana Shahmaranning haykali ham bor, hatto kimdir. Bu yerda yana ham chiroylisi bor. Shahmaran bu afsonaviy, nima desam ekan? Afsonaviy bir figura desak ham bo'ladi. Mana İlonli ayol seriali ham chiqdi hatto Netflix'da. Keldim. Yangi muzey bu, yaqinda ochilgan. Mana Shahmaran. Shahmaran haykali. To'g'risini aytsam, bu yerdan necha marta o'tgandim, lekin shu yerda shunaqa narsa borligini bilmasdim. Aslida bu o'zi yaqinda ochildi, mana bunaqa suv bo'ladi tagida. Sisterna Sherefiye ekan oti. Hozir kiramiz. Mana kirish narxlari ko'rasizlar. Hozir ko'ramiz qanaqa ekan. Mana bugun 8-mart bo'lgani uchun bilet tekinga berishdi. Sog'aga atazvitsa bu yerda shou bo'lar ekan. Mana uje bo'yapti. Juda ham hayajondaman. To'g'risini aytsam, vau, mana buni qaranglar. Вот это да. Никогда бы не подумала, что у нас такая joy. Борды в мачте. Вау, amazing просто, друзья. Azizlarim, video boshidan eslatib o'tmoqchiman. Mabodo kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yganingizda yangi videolar qo'yganimda sizga xabar keladi. Va like bosishni, kommentariyalar yozishni unutmang. Bu videoni yaqinlaringizga jo'natib qo'ying va yaqinda sizlarga Turkiyada Roza-i Ramazon qanday qarshilandi va birinchi iftorligimni qayerda va qanday o'tkazganim haqida video qo'yaman. Wow. Bu arada Roza-i Ramazon oylari hammamizga muborak bo'lsin. Hammamizga Allohdan sabr tilab qolaman va tutgan ro'zalarimizni Alloh qabul qilsin. Agar Istanbulga kelsanglar, obязательно kiringlar. Bu muzeyga narxlarini ko'rdinglar, unaqa qimmat emas. Zato stolka emotsiya olasizlar va shunaqa murashki pokoji hozir shou yana boshqatdan boshlanadi. Aylanib-aylanib ko'rsatilar ekan. Sizlarga yana boshidan ko'rsataman, xudo xolisa. Butun roza oyi iftordan to sahargacha mana shu muzeylarni bepul ziyorat qilsangiz bo'ladi. Menga yana bitta narsasi yoqdi. Kirishda umuman biletingizni berayotganda chet ellikmisiz? Umuman qanaqadir dokument, hech narsa so'rashmayapti. To есть inostranetslarga ham, inostrankalarga ham turk ayollarga ham, ya'ni Turkiyani o'zini ayollarga ham bisplatni bilet berishdi. Mana hamma mana bu yerga yig'ilyapti. Hozir shu qaytadan boshlanadi. O'sha shouni ko'rish uchun hamma masjidga to'planyapti. Thank you.
Çektim.
Slow roll aziyelerde bana biraz benzer olmak. Kemal Atatürk bir kez yüz yaşıyor. Hava haliyam ısınışı, bana yoğur yoğur yoktu. Lakin ben bana ikinci müzeyimde geldim. O yarısı soğuk, fazla çıkardı. Sıkılım bulat, turbalama. Sıraklar kursat ama. Bana hamma kızla geliş oldu. Bu müzey. Bu müzeyge bolalar bilan kelish kerak ekan, juda ham qiziq bo'ladi, ayniqsa o'g'il bolalar bilan, chunki Nikola Tesla'ni ixtirolari o'ylab topgan hamma narsalarini qo'yishgan, ko'rsatishgan. Bitta mana Nikola Tesla yoniga keluvdim, birdan mana chiqdim mana buddan, ichkaridan merhaba. Hozir ichkariga kiraman. Bu kadar. Oh, wow. Böyle. Böyle. Bu adam için. Dün yıl sesini tutarlıklar.
Zor. Tam aslında bana etip durarken. Zor eken. Tüptem de bana durup orarken. Bunların yan basış gereği mi ki? Ne bana basış gereği mi? Böyle yaptı. Dokuluş gereği mi ki? Zor eken. Karıyla dağsatlı.
Yaqında Weber bo'ladi, 31-martda. Bu mana JHP ekan. Unaqa flyerni olib kelishibdi mana reklamaga. Va keyin unaqa shopper sumka, keyin mana pechenye berishibdi. Men yo'g'imda tashab ketishibdi. Xayrli Ramazonlarda. Kofe mana, kofega juda ham xursand bo'ldim, to'g'risini aytsam. Va shag'am mana. Ramazonda endi qo'l shag'am yoqiladi deb ana qilishgan. Kechasi uyg'otib yormaslik uchun ertalablari shag'am yoqib qurg'on qishadi. Va mana tagida yozuv, kichik chekmajada sevgi, qardishlik va umidlar dolu aydınlık bir gece birlikte yürüyoruz. Kemal, Kemal Çebi, Kemal Çebi. Ammo adam Kemal. Rahmat. Shunchalik. Nima qilishganiga duo qilib qo'yamiz. Mayli, shu odam yutsin deb. Mana. Kelomnaqa narsalari ham bor ekan. Yaptıklarımız büyüne sözümüz yarınlara. Ayt mana vizitni kartochkalarga tashab ketibdi. Bu nima ekan? Shu odam haqida ekan. Bu odam haqida ekan. Shu mana. Nomzodlar ekan hammasi. Eng nomzodlarning kimligi, qayerda o'qigan, nima qilgan, o'sha qilgan haqida. Xullas shunaqa. Mana sumkasi ham bor ekan.